Bahodir Jalolov Humo arenada xorvatiyalik boksiga qarshi ringga ko'tariladi. Assalomu alaykum, Shumbola TV kanalining qaddi baland qadrdon akalari. Akalarim, sizlar uchun bomba videorolik tayyorladim. Shu kichkina mehnatimizni qadrlagan holda shu videorolikimizga bir dona like bosib qo'ying. Hali hanuz kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, paypsessa bilan qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'ying. Ha, aytgancha videorolikimizga like bosish mutlaqo bepul. O'zbekistonlik bokschi Bahodir Jalolov 14 aprel kuni Humo arenada navbatdagi jangini o'tkazadi. Bahodir Jalolov o'z Instagram sahifasiga quyidagi suratni joylab Humo arenada ko'rish uchun vatandoshlar deya izoh qoldirgan. Hamyurtimiz Bahodir Jalolovga o'sha kuni xorvatiyalik Smokichi Agron raqiblik qiladi. Eslatib o'tamiz, hamyurtimiz Bahodir Jalolov professional boksdagi so'nggi bor 17 noyabr kuni Humo arenada bo'lib o'tgan boks oqshomida Kristopsonga qarshi ringga ko'tarilib, birinchi raunddayoq nokaut evaziga g'alaba qozongan edi. Agron esa so'nggi jangida 30 sentyabr kuni Jozef Karmanni mag'lub etgan. Ma'lumot uchun, Agron professional boksda shu kunga qadar 22 jang o'tkazib, shulardan 20-tasi g'alaba, 2-tasi esa mag'lubiyat. Janglarning 18-tasida raqiblari muddatdan oldin mag'lub etgan, ya'ni nokaut qilgan. Hamyurtimiz Bahodir Jalolov esa professional boksda faoliyati davomida 14 ta jang o'tkazib, hisobida 14 ta g'alaba, janglarning 14 tasida ham raqiblarini muddatdan oldin mag'lub etgan. Ta'kidlab o'tish joizki, hamyurtimizga bu safar xalq tilida aytgandek slabi raqib, ya'ni kuchsiz raqib. Yo'q, unaqa emas. Bu safar anchagina tajribali xorvatiyalik bokschi Agronga qarshi ringga chiqadi. Agron esa asosiy mashg'ulotlarini taniqli bokschi Entoni Joshua bilan ko'proq olib boradi va professional boksdagi natijalar anchagina yaxshi. Nima ham derdik, hamyurtimiz Bahodir Jalolovga bu jangda omad tilab qolamiz. Ma'lumot o'rnida eslatib o'tish joizki, Humo arenada 14 aprel chempionlar oqshomi tashkil etiladi. Turnirning markaziy jangi Hasanboy Do'smatov hamda ispaniyalik Samuel Carmona o'rtasida Aiba chempionlik kamari uchun kechadi. Shuningdek, turnirda Iqboljon Xoldorov, Elnur Abduraim, Ruslan Abdullayev, Asad Xo'jamoyiddin Xo'jayev kabi o'zbekistonlik bokschilar ham o'z janglarini o'tkazadi. Shumbola TV kanalining qaddi baland qadrdon akalari, qani hamyurtlarimizni qo'llab-quvvatlab o'zingiz yaxshi ko'rgan bokschini kommentariyada yozib qoldiring yoki olg'a O'zbekiston deb yozib qoldiring. Bo'lsa bo'lsin, shu ukamga bo'lsin deb shu videorolikimizga bir dona like bosib qo'ying. Hali hanuz kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, paypsessa bilan qo'ng'iroq tugmasini albatta bosib qo'ying. Ha, aytgancha bu janglarni qayerdan jonli efir ko'rsam bo'ladi deb o'ylanib o'tirgan akalarim, o'ylanishga hojat yo'q. Ekraningizda ko'rib turgan Telegram manziliga o'ting va biz bilan birgalikda hamyurtlarimiz janglarini jonli efirda bepul mazza qilib tomosha qiling. Aziz va qadrli obunachilarim, bo'lganda ham hamyurtlarimizga omad tilagan holda videorolikimizni yakunlasak. Agarda sizga videorolikimiz ma'qul kelgan bo'lsa, Bahodir Jalolovning zarbasi kabi bitta mushni like bosib qo'ying. Hali hanuz kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, paypsessa bilan qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'ying. Kelgusi videoroliklarda ko'rishguncha salomat bo'ling. Bilamizki, kanalimizda sportga qiziqadigan akalarimiz juda ko'p. Sizlarga ishonchli bo'lgan omad silkasini kommentariyada qoldirdim. Kommentariyadagi silka orqali o'tib bir qancha sport o'yinlaridan mo'maygina pul ishlab oling. Saytga o'tib ro'yxatdan o'ting va sizga va'da qilingan 3 million so'mgacha bonusni qo'lga kiriting. Please welcome to the red corner.
aziz. Diqqat qiling, nazar burchakda. 13 ta jang, 13 ta g'alaba, 13 ta nokaut. Rossiyada yurgan vatandoshlarimiz diqqatiga. Bilasizlar, hozir dollar kursi juda ham yuqori. Agar siz Rossiyadan turib O'zbekistonga, Qirg'izistonga, Qozog'istonga va Tojikistonga eng arzon kurslarda dollar yubormoqchi bo'lsangiz, unda Play Market yoki App Store ga kirib, yubor ilovasini yuklab oling va sinab ko'ring. Hali bizga rahmat aytasiz.
Arkadaşlar da katılıyor şu cengin resmi neticesini elan kılamız. Maskur uçraşu 1 dakika 10 saniye devam etti ve onda nakavut bulan galiba kazanmakta. Kızıl Gökçek Jalolov navbatdagi g'alabasini tantana qilmoqda. Olqishlar qo'yamiz yana bir bor.